alhamdulillah alhamdulillahvaa vassallam alla rasululloh dinimiz insoniy jamiyatni musulmon shaxsni yashash tarzini har bir bo'lagini tartib bilan mezon bilan o'lchov bilan chiroyli qilib yo'lga qo'yib qo'ygan jumladan musulmon shaxs birodarini musulmon birodarini qabristonga oxirgi yo'liga kuzatish borasida ham o'zini belgilab qo'ygan odobi axloqi bor jumladan shulardan biri musulmonlar o'zini boshqa bir musulmon birodarini vafot etganligi munosabati bilan qabristongacha kuzatib borishi demak sunnat amal rasululloh alayhissalotu vassalom kim bir musulmon birodarini janozasida qatnashsa bir qiyrot keyin dafnigacha qabristonga borib dafnigacha qatnashsa ikki qiyrot savob olishligini rasululloh alayhissalotu vassalom hadislarida belgilab berganlar endi ana shu musulmon o'sha ikkinchi musulmonni dafn marosimida qatnashib qabristonga borganida mayitni yerga qo'yishdan oldin boshqa musulmon birodarlari yerga o'tirmasdan turishlari hanafiy mazhabiga ko'ra mustahab amallardan hisoblanadi sunnat amal hisoblanadi bunda bir qancha sabablar bor sabablardan biri mayitniga nisbatan hurmatsizlik bo'lib qolmasligi ya'ni mayit birodarimizni yerga qo'yilguncha unga ehtiroman unga demak hurmatan oyoqda turib turishimiz bizga nisbatan mustahab amal bo'ladi mayitni yerga qo'yilgandan keyin boshqalar yerga atrofga o'tirishligi joiz amal hisoblanadi chunki bunga payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadislari bor deganlar bu hadisni e, abu said hudriy roziyallohu anhu rivoyat qilganlar qachonki biror bir janozani orqasidan ergashib qabristongacha borilsa borsangiz deydilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam to uni yerga qo'yilmaguncha o'tirmanglar deganlar bu mustahab darajasidagi rasulullohni tavsiyalari birov o'tirib olsa karohiyat bilan o'tirib olgan bo'ladi hattoki bu borada um, ibn humam rahmatullohi alayh mashhur hidoyani sharhida hikmatlarini bayon qilib o'tganlar ya'ni buni hikmatlaridan biri deganlar agar qabr e, e, mayitni yerga qo'ymasdan oldin boshqalar yerga o'tirib olsa mayitga nisbatan hurmatsizlik bo'ladi bu mo'min musulmonga yarashadigan amal emas deb hikmatini demak buni orqasidagi bir e, ibratini alohida bayon qilib o'tganlar allohu alam isvo